Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan bugungi ko'rib chiqadigan mavzuyimiz vocabulary mavzularidan bo'lgan bu oila mavzusini. Oilaga tegishli bo'lgan mavzularni o'tamiz. To'g'rirog'i oila a'zolari desa ham bo'ladi. Hop, birinchi misolimiz. Aunt. Aunt degani amma xolaga ikkalasiga ishlatiladi. Bir ajoyib-ajoyib qoidalari bor. Ahamiyat bermaysizlar. To'g'rirog'i ahamiyat berasizlar, faqat hayron bo'lmaysizlar. Bizda endi shunaqa alohida ishlatamiz. Baby keyingisi. Go'dak, bola degani. Bride, bride. Kelin. Shu to'yga borganingizda shu kelinni ko'rsangiz, shu bride degan xayolingizga kelsin-da, shunda aytganimda doim aytaman-ku. Inglizcha fikrlashga nima deydi? O'rganasizlar. Keyin speakinglar ham tez chiqadi. Brothers, brothers. Brother o'zi bo'lsa, aka yoki uka. Brothers bo'lib oxiriga s qo'shilsa, unda aka ukalar degani. Daughter qiz degani. Father ota. Bilsanglar forschada padar deydi. O'xshaydi, qaranglar. Father, padar, padar. Anchimcha o'xshaydi lekin. Granddaughter. Qiz bola. Anaqa nabira, grandfather. Nima qilyapti? Gul beryaptimi? Grandfather. Xullas doda degani. Doda yoki buva. Grandmother. Grandmother buva. Kattoyi. Babushka de. Grandson. Nabira, o'g'il bola nabira. Groom. Kyo degani. Kyo bolalarni ko'rib qolsanglar, groom xayolingizga kelsin-da. Mother, ona. Nifi, o'g'il bola jiyan. Niece, qiz bola jiyan. Siblings. Siblings degani aka, uka, opa, singil, yoki bo'lmasa aka, singil, opa, uka farqi yo'q. Ana chalkashtirib aytsanglar ham, yoki bo'lmasa aka, uka deb aytsanglar ham siblings deyurasizlar. Siblings degani shu. Sisters, mana. Sisters turibdi. Nima degani ekan? Aka, opa, singillar degani. A sister o'zi bo'lsa opa yoki singil. Son o'g'il bola farzand. Twins egizaklar degani. Uncle nima desak? Uncle, uncle. Uncle tog'aga ham, amakiga ham uncle bo'lar ekan. Yana o'sha bir inglizlarning ajoyib qoidalaridan. Mana aunt da ham xuddi shunaqa edi, amma xola derdik. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Endi biroz boshqacharoq misollarni ko'ramiz. Hop, doda buvilarni nima derkanmiz? Umumiy nomi grandparents. Grandparents deymiz. Grandson nima? O'g'il bola nabira. Granddaughter qiz bola nabira. Grandfather doda, grandmother momo. Parents ota-onalar. Son farzand, father ota, mother ona. Endi mana bu yerdan ko'ramiz. Sister-in-law. Sister-in-law degani bilsanglar agar juda ko'p narsaga ishlatiladi bizda o'zbekchada. Egachi deydi. Qaynisingil, qaynopa, kelinoyi, kenayi bor-ku, o'shalarning hammasiga sister-in-law bo'ladi. Niece bu qiz bola jiyan. Endi mana bu yerda brother-in-law aytibdi. Brother-in-law xuddi mana sister-in-law bu teskarisi. Boja, qayni aka, qayni uka yoki shunaqa. To'g'riroq shu. Nifi, nifiu, nifiu deydi. Bu o'g'il bola jiyan degani. Sister single yoki opa. Son farzand, o'g'il bola farzand, daughter qiz bola farzand. Mana bu yerda yana aytibdi, husband er, wife xotin. Mana son farzand deganini yana yozibdi. Children bolalar, uncle amaki yoki tog'a, aunt amma yoki xola. Babies degani nima? Bolalar, ya'ni anaqa chaqaloqlar, go'daklar. Hamti brother qolib ketibdi. Aka yoki uka degani edi. Degan ne bo'ladi?